Tezkor xabar. Joriy yilning 14-15 avgust kunlari O'zbekiston Respublikasining havo hududi chegarasidan 22 ta harbiy samolyot hamda 24 ta harbiy vertolyot noqonuniy o'tdi. Ularning ichida jami 585 nafar qurollangan harbiy xizmatchilar bo'lgan. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi xabar berdi. Qayd etilishicha, Afg'oniston Islom Respublikasiga tegishli ushbu samolyot va vertolyotlar majburiy ravishda Termiz xalqaro aeroportiga qo'ndirilgan. Bundan tashqari kecha 15 avgust kuni Qarshi shahridagi Xonobod aeroportiga qo'nish uchun ruxsat so'ragan Afg'oniston Islom Respublikasining 3 ta Embraer 314 rusumli harbiy samolyoti Termiz aeroportiga qo'nish to'g'risida ogohlantirilgan. Shu bilan birga ular O'zbekiston Respublikasining 2 ta MiG-29 rusumli harbiy samolyoti kuzatuviga olingan. Lekin kuzatuv davomida Embraer 314 va MiG-29 rusumli samolyotlar to'qnashib, Surxondaryo viloyatining Sherobod tumani hududiga qulagan. Ushbu samolyotlar uchuvchilari parashyut orqali yerga tushishgan, deyiladi prokuratura xabarida. Shu kuni 158 nafar afg'on fuqarolari va qurollangan harbiy xizmatchilari daryo orqali Termiz tumani hududiga O'zbekiston Respublikasi chegarasidan qonunga xilof ravishda o'tgan. Xabarga ko'ra, mazkur holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori tomonidan Jinoyat kodeksining 223-moddasi 2 qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda Bosh prokuratura tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda.